O'lanchi qiz, yor yor ay, o'lanchi qiz, va'dasida turolgan ey vafoli qiz, yor yor ay, vafoli qiz, vafoli qiz kelyapti ey, yo'l beringlar, yor yor ay, yo'l beringlar. Ostonasi tillodan uy beringlar, yor yor uy beringlar. Hay hay ulan, jon ulan, kelin keldi, yor yor ay, kelin keldi. Tangrim qo'shgan qiz yigitga chin qovushdi, yor yor chin qovushdi, yor yor chin qovushdi, yor yor ey. Qo'sha qarib baxtli bo'linglar ay. Avval boshlab aytaylik, gunoh bo'lsa kechaylik. Avval boshlab aytaylik, gunoh bo'lsa kechaylik. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang avval Xudoyimga salom yor yor. Qabul aylang avval Xudoyimga salom yor yor. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Hazır Ali. Hey! Ikki tog'ni bir qilgan, ikki yoshni o'qishgan. Qabul aylang payg'ambarlar sizga salom yor yor. Hazır Ali. Qoshlarida o'smalari, ko'zlarida surmalari. Qabul aylang ammalari, xolalari, yangalari. Sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Ko'p yashang. Voy, yuzlarida xollari, tillarida bollari. Qabul aylang opa singillari. Sizga salom yor yor. Hazır Ali. Do'ppilari yarashgan, har bir ishga qarashgan. Qabul aylang amakijonlar, tog'ajonlari. Sizga salom yor yor. Qabul aylang akajonlari. Sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor. Yana salom yor yor. Hazır Ali. Voy! Yugurib yugurib xizmatda, siz doimo izzatda. Yugurib yugurib xizmatda, siz doimo izzatda. Qabul aylang hokim to'ra, sizga salom yor yor. Qabul aylang Farhod aka, sizga salom yor yor. Qabul aylang Sodiq aka, sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor. Qabul aylang kichkintoylar, sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Kelin salom yor yor. Oftobi anbarim, xush keldingiz. Ikki diydam sarvari, xush keldingiz. Siz uchun oy kun mushtoq edik. Alp yigitning qallig'i jonim kelin. Bugundan boshlab o'z xonadoningizga, chin xonadoningizga xush keldingiz, xush keldingiz. Sizning qutlug' qadamingiz chin xonadoningizga poy qadamli kelgani rost bo'lsin. Yuzingizni ochib, ko'zingizni ochib, Ko'rgan xonadoni shu bo'lsin. Kuyov to'ra bilan tub qo'yib palay yosab, qumtosh bo'lib qoting. Bu qizlarimizga tegishli. Qizlarimizni uzatganda ana shunaqa deyishimiz kerak ekan. Qumtosh bo'lib qoting deb. Xudo xohlasa hammalariga yaxshi shahzodalar, otda keladigan, oq otda keladigan shahzodalardan, alpomishday yigitlardan uchrasin-da, hammanglar vaqt soatda go'shangalarga kelin bo'linglar. Tushgan xonadoninglarda qumtosh bo'lib qotinglar. Xudoga ham allalar aytish nasib qilsin, nevaralarni tebratib beshiklarda, qizlarimizga ham beshiklarni tebratib allalar aytish nasib ro'z aylasin. Toshlarda tug'ilgan bolam boshginang toshlarday bo'lsin. Umring bilan baxting ham tutashgan qoshlarday bo'lsin. Umring bilan baxting ham tutashgan qoshlarday bo'lsin. Allalar aytsin onasiya, uxlablar qolsin bolasi. Allalar aytsin onasiya, uxlablar qolsin bolasi. Suvlarda tug'ilgan bolam suvlarday aziz bo'lib yuray, ko'z yoshi suvday oqmasin, alam armondan yiroq yur. Allalar aytsin onasiya, uxlablar qolsin bolasi. Allalar aytsin onasiya, uxlablar qolsin bolasi. Uxlablar qolsin bolasi. Uxlablar qolsin bolasi. Iloyim farzandlarimiz beshiklarda uxlab uxlab dam olsin, kulib kulib uyg'onsin, taqtaqa qilsin gavora, dushmani bo'lsin ovora, isriq isriq is bo'lsin, nevaram oyday qiz bo'lsin, isriq isriq is bo'lsin, nevaram alpomishday ul bo'lsin, uxlab uxlab dam olsin, kulib kulib uyg'onsin. Hammasi ham vaqt soatida go'shangalarga kelin kuyov bo'lsin. Boringlarga shukur.